standi. Qonun ustuvorligini, inson huquqlari va manfaatlarini ta'minlash mamlakat taraqqiyoti va xalq farovonligining garovidir. Xalqaro media holldagi navbatdagi anjuman ana shu mavzuga bag'ishlandi. Ushbu maskanda shuningdek fan ta'lim, madaniyat, turizm, sport va ma'naviyat masalalari bo'yicha ekspertlar muloqoti hamda O'zbekiston madaniyatlar va sivilizatsiyalar chorrahasi, tarix va bugungi kun mavzusida anjuman ham bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz Nilufar Rahimova lavhasida. Muloqotda ta'kidlanganidek, so'nggi yillarda yurtimizda sud huquq tizimini yanada takomillashtirish, fuqaro va tadbirkorlarning huquq va qonuniy manfaatlarini ishonchli himoya qilish choralarini kuchaytirish, odil sudlovni samarali ta'minlash hamda sudyalar hamjamiyati rolini oshirish bo'yicha izchil ishlar olib borilmoqda. So'nggi 5 yil davomida birgina sudlar mustaqilligini ta'minlash yo'nalishidagi ustuvor masalalar yuzasidan 50 dan ortiq qonun, farmon va qarorlar qabul qilindi. Muloqotda mutaxassislar sud tizimiga oid normativ huquqiy hujjatlar islohotlarga mos ravishda yangilangani, jumladan 3 ta kodeks yangitdan qabul qilinib, qolganlarga jiddiy o'zgartirishlar kiritilganiga alohida e'tibor qaratdilar. Ta'kidlanganidek, yangi sudlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Sudyalar Oliy kengashi to'g'risidagi va O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyaviy sudi to'g'risidagi qonunlar qabul qilinishi asosida sud tizimi tubdan takomillashtirildi. Ushbu choralar natijasida O'zbekistonning xalqaro indeks va reytinglardagi o'rni yaxshilanyapti. Qilinayotgan har bir ish o'sha xalqaro hamjamiyat tomonidan ham tan olinyapti. Biz buni Adliya vazirligi tomonidan bir qancha o'sha ijtimoiy huquqiy sohalardagi reytinglarni O'zbekistonda jalb qilish bo'yicha ham o'rganish o'tkazilyapti. Mana shu o'rganish natijasi bo'yicha mana oxirgi mana yaqin kunlarda qabul qilingan o'sha huquq ustuvorligi indeksi bo'yicha O'zbekiston birdaniga 14 pog'ona yuqoriladi. Bu juda katta mana shu 4 yil 5 yilda so'nggi 4 yil 5 yilda qilingan ishlarning natijasi. Muloqotda ishtirokchilar so'nggi yillarda mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar, davlat idoralari faoliyatining ochiqligini ta'minlash, sud tizimining isloh qilinishi borasidagi ijobiy o'zgarishlar xalqaro miqyosda ham e'tirof etilayotganini alohida qayd etdilar. Anjuman so'ngida ommaviy axborot vositalari vakillari o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutaxassislardan javoblar olishdi. Media holldagi navbatdagi tadbirda fan, ta'lim, madaniyat, turizm, sport va ma'naviyat masalalari bo'yicha ekspertlar bilan muloqot tashkil etildi. Unda mamlakatimizda so'nggi yillarda ta'lim tizimini isloh qilish borasida amalga oshirilgan ishlar, ma'naviyatga, xususan adabiyotga qaratilgan e'tibor, ijod ahlini qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirilgan ishlar haqida so'z bordi. Ko'proq yurtimizda amalga oshirilgan islohotlarni ekspertlik nuqtai nazaridan baholashni yo'lga qo'ydim. O'ylaymanki, bu turdagi ekspertlik muhokamalari faqatgina o'sha amalga oshirilgan ishlarni mustaqil tarzda baholash va qaysidir jihatdan o'sha vazirlik va idoralarga takliflarni ishlab chiqishda va ular o'sha takliflarni o'zlariga qabul qilishlari mumkin bo'ladi. O'zbekiston madaniyatlar va sivilizatsiyalar chorrahasi, tarix va bugungi kun mavzusidagi anjuman media holl tadbirlardan o'rin olgan navbatdagi tadbir bo'ldi. Unda Madaniyat vazirligi vakillari, O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi xodimlari, xalqaro va mahalliy ekspertlar ishtirok etishdi. Dastlab Madaniyat vazirligi mas'ul xodimlari tomonidan ayni yo'nalishda amalga oshirilgan islohotlarning natijalari hamda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan strategik vazifalari yuzasidan axborot berildi. Shuningdek, tadbir davomida so'nggi 5 yilda poytaxt va viloyat teatrlari binolarining yangilangani, moddiy texnik baza boyitilgani, xalqaro tajriba almashish maqsadida soha vakillari rivojlangan davlatlarda malaka oshirgani haqida ma'ruzalarda to'xtalib o'tildi va kelgusida bu boradagi ishlar samaradorligini oshirish bo'yicha tayyorlanayotgan loyihalar haqida ma'lumotlar berildi. Shundan so'ng ommaviy axborot vositalari o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutaxassislardan batafsil javoblar olishdi. Kun davomida media holda Ipak yo'li durdonasi Toshkent xalqaro kinofestivalining hisobotiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Bilasizmi, Toshkentga bir vaqtda o'zida 30 dan ortiq davlatdan kino ijodkorlar kelishdi. Ular bilan bir samimiy suhbatlar bo'lib o'tdi va albatta festival nafaqat bir bayram, balkin tajriba almashish maydoni bo'ldi va kinoga endi qadam qo'yib kelayotgan yoshlarimizga bir katta bir maktab ham bo'ldi. Shundan so'ng kinematografiya agentligi hamda Yaponiya bilan hamkorlikda suratga olingan Dunyoning bir chekkasi nomli badiiy filmning premyerasi ham bo'lib o'tdi.